Yetishmaydi, pul. Ayni vaqtda menga shu jamiyatimizdagi odamlarni farosatli bo'lmayotgani yetishmayapti. Farosatliroq bo'lsa, yaxshiroq bo'lardi. Ayni vaqtda bizga vaqt yetishmayapti. Neshiga gapirish kerak? Ayni vaqtda sizga nima yetishmayapti? Ayni vaqtda bizga ko'proq vaqt kerak. Vaqt bilan sabr kerak. Sabr bilan vaqt umuman yetishmayapti. Shu. Adashdim, O7 Pro Max originaldan kerak. Ayni vaqtda menga telefon yetishmayapti. Ayni payt menga kosmetika yetishmayapti. Telefon yetishmayapti, brother, telefon. Ayni paytda hamma narsa yetib turibdi, Xudoga shukur. Assalomu alaykum. Hozir menga ayni vaqtda pul kerak. Mehr yetishmayapti. Mehr shundan keyin uy, joy, mashina, pul. iPhone. Ayni vaqtda sizga nima yetishmayotgan bo'lsa, albatta kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring.